Bismillahirrahmanirrahim. Allah Kur'an'da dedi ki: Estaizu billah. Fetalakka Adamu min Rabbihi kelimatin fetabe aleyh. İnnehu huve't tevvabur rahim. Keyin Adam aleyhisselam Parvardigoridan bir nechta sözünü ta'lim oldu. So'ng u zot uning tavbasini qabul qildi. U albatta tavbalarni qabul qilguvchi nihoyatda mehribondir. Mana bu kalimani Adam aleyhisselamga Allohni o'zi o'rgatdi. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اي ربimiz bizlar o'zimizga zulm qildik agar bizlarni mag'firat aylab rahim qilmasang albatta ziyonkorlardan bo'lamiz dedi bizlar ham ba'zan xato qilishlikdan saqlanib mana shu duoni ko'p qilishimiz kerak haqiqatda ham mu'min odam qasdan qilmaydi bilmay xato qilib qo'yamizda shaytonning vasvasasiga uchib qo'yamiz odam alayhisalom ham shaytonga aldanib qoldilar Shayton qasam bilan aldab qo'ydi va natijada darhol xatolarini bildi-da Allohdan tavba qilib istig'for so'radi. Va Alloh haqqazza va jalla Odam alayhissalom tavbasini qabul qildi. Lekin endi ularga boshqacha muomala, boshqacha hukm ham bayon qildi. Alloh aytadiki: "Sa'izu billah, kul nahbitu minha jami'a, fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya" فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون biz deyapti Alloh haqqa va jalla Odam alayhissalom va momo havo onamizga qarab endi hammangiz bu yerdan tushing mendan sizlarga hidoyat kelganida kim hidoyatimga ergashsa ularga xavf ham yo'q g'amgin ham bo'lishmaydi dedi demak azizlar biz jannatdan yerga tushdik hammamiz Endi buni buyog'iga o'sha bobomiz Odam alayhissalom ilk bora qaytib chiqqan jannatga kirishlik uchun biz imtihondamiz. Mana shu imtihondan go'zal holatda o'tsak, inshaalloh biz jannatga kirishligiga muvofiq bo'lamiz. Agar o'ta olmasak, Alloh saqlasin, unda biz jannatga loyiq bo'lmaymiz. Shunday ekan, jannat tomon intilmoq kerak. Buning uchun Allohning hidoyatida bo'lmoqligimiz, Alloh haqqazza va jallani bandasi ekanligimizni his qilmoqligimiz va shayton bizni abadiy dushmanimiz ekanligini bilib, aslo uning yo'liga yurmasligimiz kerak bo'ladi. Mufassirlar Odam alayhissalom jannatdan yerga tushganda Hindiston diyoriga, momo havo onamiz esa hozirgi Saudiya Arabistonidagi Jidda shahriga tushgan deb aytadilar. Shuning uchun Jiddani aslida Jadda, ya'ni Jaddatun, katta ona, katta buva degan ma'noni bildirishligini ham aytadilar. Odam alayhissalomga Alloh haqqazza va jalla shunchaki yerga tushirib qo'ymadi, balki unga yer yuzida yashashlikni sirru sinoatlarini o'rgatdi. Hunarlar o'rgatdi, dehqonchilik ilmlarini o'rgatdi, hamma ta'limlarni berdi. Va yerni obod qilib Alloh haqqazza va jalla buyurganidek hayot kechirishlikka amr qildi. Odam alayhissalom va momo havo onamiz endi yer yuzida insoniyatni boshlanishi bo'ldi. Ha azizlar, bu bizning tarix, bu islom tarixi, bu Alloh haqqazza va jalla bizga o'rgatgan tarix. Hech qanday inson Darwin alayhi lana aytganidek maymundan paydo bo'lmaganligini hammamiz aqlan iymonan tasdiqlaymiz. Aqlga sig'maydigan narsa ekanligini ham bilamiz. Odam alayhissalom va momo havo onamizni Alloh o'z qudrati ila yaratib, jannatda shayton yo'liga kirib qo'yib, afsusu nadomat chekkandan keyin yer yuziga tushirdi. Shundan boshlab insoniyatni, bashariyatning tarixi boshlandi. Odam alayhissalom va momo havo onamiz yer yuzida Alloh buyurganidek hayot kechirdi. Odam alayhissalom payg'ambar bo'lgan bo'lsalar, qanday qilib bu zot gunoh qiladi? Axir payg'ambarlar gunohdan ma'sumku deyishimiz mumkin. Haqiqiy payg'ambarlik vazifasi azizlar, Odam alayhissalom yerga tushgandan keyin boshlangan ekan. Ungacha payg'ambar bo'lmaganlar. Jannatga kirgizib, faqat bir daraxtni yemay turishlikni buyurgan. Bularning hammasi aslida azizlar, Allohning o'zining taqdiri ilohiysida bitilgan. Hamma narsani Alloh o'zi bilib turgan. Mana shuni taqdirotini ham o'zi belgilagan. Odam alayhissalom va momo havo onamiz 40 ta bola ko'rgan deydilar tarixda. Bitta qorindan 40 ta tushdi deydi. Ya'ni ular egzak bo'lib dunyoga keldilar. Egzak bo'lib tug'ilarkan insoniyatni ko'payishligini ham Alloh haqqazza va jalla o'zi shular orqali iroda qildi. Ammo aytganimizdek ularni yashayotgan davriga munosib bo'lgan shariatni ham Alloh buyurdi.
odam alayhisalomga va uni avlodiga bitta onadan tug'ilgan bir egizaklarni bir-biri bilan turmush qurishini taqiqladi. Balki undan keyingi yoki undan oldingi tug'ilgan egizaklarni keyingi egizaklar bilan turmush qurishlikka ruxsat bo'ldi. Shu natijada insoniyat ko'paydi va bularni farzandlardan Qobil va Hobil haqidagi qissalarimizni keyingi suhbatlarimizda davom etamiz.